Qaraton qishning sovug'ida kun kechirayotgan ovoralar. Ular Mazor Sharifning janubi-sharqi qismidagi Hazrat Bilol nomli kampda boshpana topishgan va qul bola xaymalarda 2 yildan beri hayot o'tkazmoqdalar. Ovoralar yuborgan tasvirlarda ular qorga botgan chodirlarda shu muddat davomida qanday hayot kechirayotganlarini o'zlari gapirib berishgan. 2 yildan beri shu yerga kelibmiz, ishtimamiz yo'q, maydon doka kelibmiz. Bir narsa topilmaydi, yesak bir nima qilib xaymalarni ostiga shunday darbadarlik. Odam yo'qdi, to'g'ri yo'qdi, bizni yo'qdi, bizni yo'q. Ishni bulatdiz. Kunda qor, mina mardi, ko'r olmaydi hech kim ejiga. Kimna yezumas, na zug'olas, na. Asosan urushlardan qochgan ovoralar chodirlarda joylashishga majbur bo'lishgan. Bulardan bir tadod ayollar janglarda oila boquvchi sarparastlarini qo'ldan berishgan. Beva ayollar, yetim qolgan bolalar. Bir zotimiz yo'q, shundoq inqilobni qo'lidan, tolimlar qo'lidan chiqib qolsak bir jonimizni olib ishtimamiz yo'q, maydonimiz mana bunda yigit ishkidamiz yo'q. Savqa qorni tayin shunda bo'lib o'tiribmiz, bizga davlatdan bizga bir bitta ko'maytilar, biz bilan boshdan o'laylimi? Tugalmas azob uqubatlarga yuz tutayotgan ovoralar urush talikasidan omon qolgan bo'lishsa ham, bu kampda sovuqdan aziyat chekib, oziq-ovqat, issiq kiyim-kechak va dori-darmonga o'ta muhtojlar. Mardin davlati xarob, xaymandagi qozi bir nechta zo'b qildi, nechta qozi bir kida xotin beshira o'ldi, qo'lini bachasini qo'ldan berdi. Holati xarobga borgan, bular o'zi ko'ribdi, xaymandagi nima bo'lgan bunga? Bir ko'mak yo'q, bir ko'mak kelsa. Assalomu alaykum. Ikki yildan beri davlatdan yordam ololmay nochor qolgan ovoralar qishning sovug'idan jon saqlab qolish uchun insonparvar odamlarga murojaat qilishga majbur. Buzildi, kun bo'ldi, ketdi, savqa, savq oldi, ishqa, ishq oldi. Maydoni xudoga o'ltiribmiz, agar avval xudo duyim sizlarni o'ltiribmiz, agar xudo ipo sizlarga ko'mak bersa, bizlarga ko'mak qilsanglar. So'nggi haftalarda yoqqan qalin qor va bo'ronda Mazor Sharifdagi Hazrat Bilol kampida ovoralar chodirlari yiqilib tushdi. Bu videoda kamp atrofida yashayotgan aholi yarim tunda yordamga borib, chodirlar tagida sovuq qotib qolgan odamlarni qutqazayotganlari aks ettirilgan. Mahalldagi odamlarning ogohlantirishlaricha, agar bu ovoralarga zudlik bilan munosib boshpana, oziq-ovqat va issiq kiyim-kechak yetkazib berilmasa, qaraton qishning achchiq sovug'ida hayotlari jiddiy xatarga ro'para bo'lishi mumkin. Ammo Balx viloyati muhojirlar idorasining aytishicha, Hazrat Bilol kampidagi ovoralarni sovuq va qor zarralaridan saqlab qolish uchun muhofazaviy chodirlar va oziq-ovqatlar bilan ta'minlash choralari yordam beruvchi muassasalarning hamkorligi bilan ko'rilmoqda. Bu idoraga ko'ra, yagona Balx viloyatida 25 000 ichki ovora kun kechiradi va bu tadod yildan yilga oshib bormoqda.